Hoppa, iPhone 12 mi aka? Rostan 72 mi aka? Albatta aka. Tamam aka. Yaza biray bu. Ben ne kılıyorsun? Ne ma? Hala dokument kılıcın geri. Bunu telefonuma olan mı? Keçe zan gelin patent kılıcın geri. Ama ne bulsam Samsung S8 bu rakam bu. Ne çipul? 39 mi? E tamam yok. Ake yana bir madde tekrarlı yapsız ya. Ake siz keçe kıyganız hala patent oluşuz geri. Bu telefonu me olan mı? Ha brat, onda me kanaka telefon olamazlar. Onaka kurtoy telefon ol yapsızlar. Rostan aka şunca arzon mu? 4 milyon arzon rağ mı başka cöyden? Eng arzon va sifatli smartfonlar Abu Sahi savdo markazida. AbuSahi.ru. Salom azizlar, siz ma'lumotlar bazasisiz. Televideniyada tomoshabinlarga eng sifatli materialni taqdim etuvchi o'z ishining ustalari faoliyat yuritishi hech kimga sir emas. Biroq hammasi reja qilingandek ketmasligi mumkin bo'lgan jonli efirni esdan chiqarmaslik lozim. Bugungi sonimizda siz uzoq kutgan jonli efirdagi eng kutilmagan hodisalarni birgalikda tomosha qilamiz. Muxbir reportaj ola turib, bu uning hayotidagi oxirgi reportaj bo'lishi mumkinligini xayoliga ham keltirmagandi. Bir necha sekunddan so'ng hech kim kutmagan hodisa ro'y berdi. Ikki avtomobilning qattiq to'qnashganini ovozi jarangladi va reportyor unga tezlik bilan kelayotgan mashina boshqa avtomobilga urilib, to'xtashidan avval qandaydir obraz bilan qochib qolishga muvaffaq bo'ldi. Haydovchiga nima bo'lgani va nega halokat sodir bo'lgani qorong'u bo'lib qolmoqda. Yaxshiyamki, hech kim jabr ko'rmadi, biroq reportaj buzildi. Balki aksidir. Reportyor Sara Haynes Times Square'dan yangi o'rgimchak odam filmi chiqishiga bag'ishlangan jonli efirni olib borayotgandi. Biroq to'satdan yuqorida eslatilgan super qahramon paydo bo'ldi. Hatto juda effektli tarzda. Sara o'rgimchak odam bilan o'ynamoqchi bo'ldi va o'zini xushini yo'qotib yiqilayotganga soldi. Biroq Spider-Man avvalgidek emas. U muxbirni tutib qola olmadi. Qiz javoban tabassum qildi xolos. Bu intervyu paytida orqa plandagi yigit yugurish yo'lagiga chiqishga harakat qiladi. Biroq u buni eng noqulay vaqtda qiladi. Yo'lak katta tezlikda ishlayapti-ku axir. Balki u bunday tryuklarni bajarishdan oldin salgina mashq qilib olsa bo'larmidi? Heather Holmes Miley Cyrus haqida reportaj olib borayotgandi. Ob-havo unchalik yaxshi emasdi. Kamera ishga tushganidan so'ng kutilmaganda Heatherni burni oqib ketdi. Rumolchini olishni o'rniga u xuddi pulisos kabi burnining ichidan chiqqan narsani og'zi bilan so'rib oldi. Yana jonli efirda. Hammasi shunchalik tez sodir bo'ldiki, hamma tomoshabin ham nima bo'lganini anglay olmasdi. Luktis Maltonado odatdagidek navbatdagi yangiliklar sonini olib borayotgandi. Biroq bu safar uning ko'kragining bir qismi ochilib qolishiga sabab bo'lgan garderob bilan bog'liq ishkal vujudga keldi. Biroq boshlovchi buni sezmadi va gapirishda davom etdi. Uning kiyimi ko'krak hududida ochilib qolganini aytishga hech kimni haddi sig'magani juda hayratlanarli. Aftidan bu ko'rsatuvdagi 99% ishchi bu erkaklar. Muxbirlik sohasi bilan bog'liq ba'zi tavakkallar borligi hech kimga sir emas. Houstondagi stadionda bo'layotgan o'yin vaqtining o'rtasida Yan Rabaport maydon chetida turib o'z intervyusini olib borayotgan edi va kutilmaganda yangi to'p kelib tegdi. 2 sekundga o'zini yo'qotgan futbol eksperti dastlab sodir bo'lgan voqea sabab kulib yubordi. Keyin "Sen buni ko'rdingmi?" deb so'radi va o'zining o'yin haqidagi hisobotini davom ettirdi. Muxbir haqiqiy professionalizmni ko'rsatdi. Qiziq, masalan mana bu hodisadagi kabi to'p unga tegsa, u nima der edi? Muxbir, boshlovchi va shunchaki go'zal xonim Vanessa Hopping-Cotton o'zining reportajlari va maftunkor tashqi ko'rinishi bilan ko'p marta muxlislarni xursand qilgan. Chempionlar ligasi finalining jonli efirini olib bora turib, qizgina o'ta noqulay vaziyatga tushib qoldi. Uning muxlislaridan biri jonli efir vaqtida qizning yuzidan o'pdi. O'sha jonli efirni tomosha qilayotgan ko'plab tomoshabinlar uning o'rnida bo'lib qolishni xohlashdi. Endi Vanessa reportajlarni ko'chada olib borayotganda ehtiyotkorroq bo'ladi. Bu klassik lahza televizion guruh tomonidan jonli efirda tasmaga muhrlangan edi. Intervyu paytida uyqusiragan bir yigit jurnalistlarni tasvirga olishga qaror qildi. Sohil chetiga keldi va muvozanatni hisoblamasdan va sohil sirpanchiq bo'lishi mumkinligini o'ylamasdan suvga yiqildi. U aniq e'tiborni o'ziga qaratdi. Rossiya telekanallaridan birining yangiliklar efiri vaqtida studiyada to'satdan qora labrador paydo bo'ldi va boshlovchini salgina chalg'itdi. Lekin u o'zini yo'qotib qo'ymasdan efirni davom ettirdi. Oxir oqibat boshlovchi hamkasblariga yordam so'rab murojaat qilishga majbur bo'ldi. Bu hodisada qizaloq bor yo'g'i jiringlayotgan telefonni onasi Media 1 kanalining boshlovchisi Leniya Alvashga uzatmoqchi edi. Biroq qizaloq jonli efir ketayotganini kutmagandi. Ona qiziga jiddiy nazar tashladi va u kadrdan quyon bo'lish kerakligini tushundi.
Shu bilan bugungi roligimiz o'z nihoyasiga yetadi. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, like tugmasini bosing va kelgusi bundan da qiziq roliklarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling. Tez orada ko'rishguncha, xayr. Like bosing.